Salom dostlar, hammaga salom. Sizlar bilan Casino Tusellari kanali. Dostlar, bugun sizlar bilan biz aviator o'yinida yaxshigina daromad qilishga harakat qilamiz, strategiya bo'yicha va qanday o'ynash, buni sirlari haqida batafsil video davomida ko'rsatib boramiz. Demak, videoni boshlaymiz dostlar. Mana shundan keyin tikishni boshlaymiz. Tak, balansimizda hozir 520 ming so'm pul bor. Balansdan kelib chiqqan holda tikamiz dostlar, 20 ming so'm. Hamda 15 ming so'm dostlar. 15 ming so'm. Kimda qanday balans bo'lsa, shunda tiksin dostlar. Balansiga qarab pulni taqsimlab olasiz dostlar. Hozir 13:45 kasinda uchib ketdi. Kuzatamiz. 13:45. Bu 11 kasindan keyin 1.69 kasin uchgan dostlar. Yaqin kasinlar. Bittasini men 1.5 kasinda olishim kerak. Chunki xavfli dostlar, bilib bo'lmaydi. 1.5 kasind. 1.5 kasind olindi. Ikkinchisini kuzatamiz. Qanchaga uchishini. Taxminim bo'yicha 4 kasindagacha uchishi kerak. Yoki undan uzoqroqmi? Va bizda 4 yetadi. Yaxshi. Kuzatamiz, nechta kasind uchdi? 6 kasind uchdi. Dostlar, ko'p kishi o'ylaydi, katta kasindan keyin boshqa uchmaydi deb. Shu payt ko'proq pul tikishni tavsiya qilaman. Chunki mana bunaqa kasindlar yaxshigina sof foyda olib beradi. Bittasini 50 ming so'm, bittasi 15 ming so'm tikamiz. Va kuzatamiz o'yinni. Tajribadan kelib chiqqan holda sizlarga aytmoqman, uchishib ketishi ham mumkin do'stlar. Hech narsa deb bo'lmaydi. Va yutuqni olamiz. 89 ming so'm. Mana bu endi olish kerak do'stlar. Risk bo'ladi. Da, aytdim-ku, risk bo'ladi-da. Endi balansni sarf tushiramiz do'stlar. 20 ming so'm tikamiz, odatdagidek. Bunisiga 15 ming so'm. Kuzatamiz, 281 bo'lgan tarixda. 273 bo'lgan, shundan keyin uchib ketgan. Bittasini barib olishimiz kerak. 1.8 kasinda olish kerak da do'stlar. Oldik, ikkinchisini ham olamiz do'stlar. Yaxshigina foyda bo'ldi. Da, oldik. Do'stlar, 4ta yaxshi uchish bo'ldi. Menimcha bu yerda qo'nish ham bo'ladi da do'stlar. 10 ming so'mdan tikamiz. Da bittasiga tiksak ham bo'ladi. Nu, da bittasiga tikamiz do'stlar. Chunki uchib ketishi mumkin do'stlar. Juda xavf yaqin, aytganimdek uchib ketishi mumkin dedim. Uchib ketdi. Do'stlar, 10 ming so'm hamda 15 ming so'm tikamiz. Bittam hech narsa deb bo'lmaydi, yana uchib ketishi mumkin. Kuzatamiz do'stlar, tarixni ham ko'rish kerak. 1.21 kelsin bo'lganmi? 1.22 kelsin deb uchib ketdi. Mana ko'ryapsizlar do'stlar. Yana 10 ming so'm, 15 ming so'm. 2 kelsin bersa, shundan keyin pulingizni oshirishingiz mumkin do'stlar. Atak xavfli, juda ham xavfli do'stlar. Katta summa tikmanglar. Aytganimdek shunday bo'ladi-da. 10, 15 ming so'm tikib turamiz. Bizga 2 kelsin kerak. 220, 250 kelsinlar kerak do'stlar. 3 marta yomon berdi, ko'rdingizlar, 4 marta yaxshi berib, 3 marta yomon bermoqda. Agar siz katta summa tikgan paytingiz minusga kirib ketardingiz do'stlar. Tak, kuzatamiz. 1.11. Do'stlar, natijalar juda yomon. 1.11 bo'lganmi? Tarixni ham kuzatish kerak do'stlar, tarixlarga ham bog'liq, 30-40% bog'liq bo'lib turadi. 1.74 bo'lishi mumkin. 1 kelsin. Do'stlar, kim o'z katta kelsin, katta pul tutgan bo'lsa, agar zarar ketdi o'sha do'stlar, foydasi qolmadi. Biz o'sha 10, 15 ming so'm darajasiga tikaveramiz. Bizga 2 kelsin berilgandan so'ng bemalol 100 ming, 50 ming so'm tiksak bo'ladi. Qani 2 kelsin bo'ladimi? Biz kutgan 2 kelsin bo'ldi. 2 kelsin bo'ldi do'stlar, qo'rqmasdan 50 ming so'm va bunda ham 50 ming so'm tiksak bo'ladi. Kuzatamiz nechigacha uchishini. 9 kasinda uchib ketdi. 9 bo'lganmi tarixda? Yo'q, tarixda 9 kasin bo'lmagan ekan. Bittasini atmet qilsak ham bo'ladi menimcha. Atmet qilmaymiz. Kuzatamiz do'stlar, nima bo'lsa bo'lsin.
Lakin yaxşı ki, sen uçuş gerek. İki kevsen bizgi gerek, iki kevsen. İki kevsen uçuştu mu? Da uçtu dostlar. Bittesini olamız, yine bittesini olamız. Ooo, yaxşı, yaxşı dostlar. Balansını kurtar, o oldu, ilk sal. Sal indi balansını düşürəmiz dostlar. Çünkü cüda ham xafli yürmoqda. 9-10'ge kurtarıldı. Yo yo, 10'ge kurtarıldı. 30.000 ham da 20.000 son tikamız. Xafli buluşu mümkün. 10 kevsen bogan mı? 11 bogan ikan. 11'ge yakın. Bittesine 1-5 kevsen de oluş gerek dostlar. 1-5 kevsen de. Eğer yaxşı yine uçsa 1-5 kevsen de oluş gerek. Oyunu kuzatamız. İnternet Özbekistan'da şunağa. Ama bölüp durdu. 1-5 kevsen bittesine oldu. Ha, ulgurduk dostlar, ulgurduk. Ha, kıtızlara yakırdık 2000 sonra. No, ulgurduk dostlar. Marbette tarih kaytalan oldu. Oz 2-3 keçi uçuş gerek. Manımca tarih boyunca şunu dey. Kuzatamız en çiğnesi 2 kevsen uçuş gerek. Nu bir daha numa buluşunu hiç kim bilmiydi. Lekin tarihe bağlı dostlar. 30-40% tarihe bağlı. Ben şu strateji orkalı pul işliyim. Olduk. Ve olduk. Bana dostlar. 800.000'e kadar olduk. 800.000'e. Yaşı yine foydaya çıktı. Dostlar bana şu strateji orkalı işleseniz. Eğer kuneye beymal ol. 100.000, 200.000, 300.000. 1 milyon son geçe pul işlerizleri. Pul işlerizleriz mümkün. Kimde qanday savollar bo'lsa, bemalol Telegram'dan yuzlarish mumkin. Doim aloqada bo'linglar. Sizlar bilan Kazimich sizlar kanali bo'ldi. Rahmat do'stlar.